Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun bizning oilamizda juda ham xursandchilik bor. Saidaxon bilan turmush qurganimizga 26 yil bo'ldi. 1994 yil 4-oktyabr kuni bizning to'yimiz bo'lgan. Mana o'sha to'yimizni shirin-shirin mevalari. Ura! Ura! Mana Timur, Aziza, Sanjar, Asilaxon uyda. Islom bilan Farzohon tog'da kelishyapti hozir uyga. Bizani esa Saidaxon mana o'zlari zarulum qatqoq ketyapti. Sanba zarulum, hoy passajir.